diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. O'tgan mavsum energetik bugu safida Belarus chempionatini chinakamga yondirib tashlagan hamyurtimiz Bobur Abduxoliqov yangi mavsumni Qozog'iston chempionatida davom ettiradigan bo'ldi. Shimkentning O'rtabasi klubi 25 yoshli futbolchi bilan 1 yillik shartnoma imzolaganini e'lon qildi. Ma'lumot uchun O'rtabasi 2022-yilgi mavsumda 38 ochko bilan chempionatni 5-chi o'rinda yakunlagandi. Ushbu jamoa safida yana bir legionerimiz Shahboz Umarov ham harakat qiladi. Hamyurtimiz Eldor Shomurodov harakat qilayotgan Spetsiya klubi bosh murabbiyi Luka Gottining o'yin uslubidan qoniqmayapti. Jamoa ketma-ket 4 ta bahsda qimmatli bo'lgan ochkolarini yo'qotdi. Luka Gotti shogirdlari Roma, Bologna hamda Napoli yutqazib, Empoli bilan durang o'ynadi. Klub mutasaddilari bosh murabbiyni Empoliga qarshi uchrashuvda o'yinchi almashtirishda xatoga yo'l qo'yganligi oqibatida 2-0 hisobidagi g'alabani ushlab qola olmaganlikda ayblamoqda. Italiya matbuotining bergan xabarga ko'ra, Spetsiya rahbariyati hozirning o'zida boshqa murabbiy tanlab qo'ygan. Agar Luka Gotti vaziyatni o'nglay olmasa, Eldor Shomurodov jamoasi Leonardo Semplici qo'l ostiga o'tadi. Manbaning ta'kidlashicha, Leonardo Semplici Spetsiyaning Napoli va Empoliga qarshi o'tkazgan uchrashuvlarini bevosita tribunadan tomosha qilgan va jamoa haqida kerakli ma'lumotlarni to'plagan.